Amerika Qo'shma Shtatlarining Texas shtatida bo'lgan voqea. Bir kishini o'ligini yo'lni chetidan topishibdi. Shundan keyin haligi kishini qaysi sohada mehnat qilishini aniqlash maqsadida hamma uning oldiga kelib, o'zicha uni tashqi ko'rinishi orqali qayerda ishlashini ayta boshlabdi. Shunda bir kishi kelib, shunday degan ekan: "Bu kishining ishimi bor, ammo ichki kiyimi yo'q ekan." Demak, bu fermer. Shunga o'xshash o'ziga xos turfa ma'lumotlar bilan turfa olam hozirgi videoroligini sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Ishonasizmi, yo'qmi, 1958-yildan buyon Amerikaning Texas shtatida Shirin suv nomli festival o'tkaziladi. Bu festivalda shu shtatda faoliyat olib boradigan fermerlar, e'tibor bering, juda ko'p sonli eng zaharli ilonlar bilan ishtirok etishadi. Eng qizig'i shuki, ular ilonlarni bir joyga tashlab, ularni yoniga fermerni tashlashadi. Fermer esa ularga hech qayerini chaqtirmay chiqish kerak. Bilasizmi, dunyoda eng mashhur sehrgar va ko'z boylag'ich bu amerikalik David Copperfield ekan. U jahon sehrgarlari ichida xalq oldida eng ko'p tryuk ko'rsatgan sehrgar sifatida Guinnessning rekordlar kitobiga kirgan ekan. Bir tasavvur qilinga, u 29 yoshida 500 ga yaqin eng og'ir tryuklarni omma oldida namoyish etgan. Siz uchun eng qizig'i shuki, u tryuklarda o'zi ishtirok etib, o'zi tirik qolgan sehrgarlar reytingida ham birinchi o'rinda turar ekan. Dunyoda eng katta sonli askarga ega bo'lgan armiya bu, bilib qo'ying. Xitoy Xalq Respublikasi armiyasi sanalar ekan. Uning tarkibida askarlar soni, e'tibor bering, 2,333,000 kishini tashkil etar ekan. Diqqat qiling, bu askarlar soni zaxira emas. Eng kuchli armiya bo'yicha esa Xitoy armiyasi dunyoda 3-chi o'rinda turadi. Endi faktlarni keltiramiz. Xitoy o'z armiyasiga yiliga 216 milliard dollar sarflarkan. Uning armiyasi tarkibida bugungi kunda 9150 ta tank va 2860 ta samolyot, 67 ta suv osti kemasi mavjud ekan. Ko'z tegmasin, ko'p bolalik bo'yicha O'rta Osiyodan boshqa joylar ham o'z vaqtida o'zini ko'rsatgan ekan. Mana isbot. Germaniyalik buyuk bastakor Iogan Sebastian Bachning 20 ta farzandi bo'lgan ekan. Afsuski, u shubhalanganidan keyin ko'pchiligini tan olmagan. E'tibor bering, o'sha farzandlardan 10 tasi bastakor bo'lib yetishgan. Bundan ma'lumki, 20 tadan 10 tasi Bachning bolalari ekan. Bu gapni Iogan Sebastian Bachning o'zi aytganligini ma'lumot o'rnida sizga taqdim etamiz. Bu ma'lumot uchun bizni urushmasiz degan umid ila shuni ma'lum qilamizki, dunyoga eng mashhur xitoylik Siam egizaklari Chang va eng bankerlar xitoylik opa singillarga uylanganlar. Buni qarangki, ulardan tushunib bo'lmas darajada hammani hayron qoldiradigan holat ro'y bergan. Ya'ni ulardan 21 ta farzand tug'ilgan. Bunisiga nima deysiz? Gollivudning eng mashhur yulduzlaridan biri Kristin Dans buvisining qo'lida tarbiya olgan bo'lib, uni buvisi, diqqat qiling, Kristin Dansni ishni buzgan paytda 15 yoshga to'lgunga qadar katta taxta qoshiq bilan boshiga urib turgan ekan. 2009-yilgi New York Times jurnaliga bergan intervyusida Kristin Dans shunday degan ekan: "Men hozir ham bir yigit bilan tanishib, bir joyga ketib qolsam, uyga kelgandan keyin bu meni kaltaklaydimi deb qo'rqib qolaman gohida. Mana tarbiya." Bu ma'lumot ham Gollivudga tegishli. 1996-yil Sher yurak filmi uchun Oscar va Oltin Globus mukofotiga sazovor bo'lgan Mel Gibson 2014-yil Londonning Guardian matbuot uyushmasi muxbiri "Nimaga soqolingizni pastini oq rangga bo'yadingiz?" degan savoliga shunday javob bergan ekan: "O'g'lim, men 1956-yil tavallud topganman. Shu paytgacha sen pastki soqolni oqarganini ko'rmaganmisan? Unda ko'rib qo'y. Pastdagilar birinchi bo'lib oqaradi." Mana javob.
turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz yoqtirgan ma'lumotlar oldinda.